Assalomu alaykum, tozachibozlar kanali a'zolari. Zo'ridan, toza bo'g'ozidan, Hisori, Arashan zo'rlaridan keladiganlarga eng toza yoshlaridan keldi mana. O'ta chiroyli, o'ta kelishgan. Разрез lari hamma yo'q zo'r mana. Bularning tishlari 2 tish, 4 tish, bitta 6 tishi bor. Hamma joyi kelishgan, zo'ridan. Ishbozlarga. Mana orqada. Toza simjullaridan birorta bunday yo'q. Hisorlar toza elita. Simjun elita variantidan hisorlar, arashanlarni simjuni toza sotiladi. Hamma ma'lumotlar telefonda bemalol so'rashlaring mumkin. Qiziqqanlar bo'lsa, boshqa ma'lumotlar hammasi beriladi. Oldidan ko'ring. Janori qarang, bu ham 85. Eng past 80, baland 85. Xudo hammasi 100% bo'g'oz. Bironta bir bo'g'ozmasi yo gumoni yo'q. Hammasi qo'lga kelib turibdi. Mana janori. Qarang mana. O'ta sifat. Вообще kelishgan. Hamma joyi janori. Bir oyga qolmasdan hammasi tug'ib beradi inshaalloh. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxlari juda ham qulay. Bir joyga so'raganlarga oxiri mana hammasini bir joyga tortdim deganga 6 500 000 so'mdan. Kimga shunaqa qo'ylar kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 88 623 22 23. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Shoshilamiz, sotilib ketdi desak xafa bo'lmanglar. O'shaning uchun imkoningiz bormi? Birinchi bo'lib telefon qiling. Xudo xohlasa ishimizni bitiramiz. Inshaalloh baraka topadigan yaxshi qo'ylar. Mana shu qo'ylarni 10 million deb tashlayapti bozorda. 10 million kami bor deyapti. 6,5 so'rasangiz teskari qarab olyapti. Mana endi nima shu qo'ylarni mana 10 million kami bor deyapti. 6,5 million beraman desangiz bozordan so'kib chiqarib yuboryapti. Xudo xohlasa bemalol aloqaga chiqaverasizlar, qolgan ma'lumotlar hammasi.